Balig'i yorvorishibdi. O'rtoq, bu yerda shashlikni ham zo'r tayyorlashadi. Pul bor paytda yeb ichib kayf qilib olish kerak. Nima deying o'rtoq? Gapingga qo'shilaman. Ha onasi, shashlikmi? Bo'ldi. Ketayotganda o'g'laman senga, xo'p? Nima beray? Bitta ko'k choy, yarim Xo'p, bir ishga qarab o'rgin. Hozir 1 minut aka. Sen gapiryapman, tez qaramaysanmi? Odam chaqiryapti seni. Aka, uzr, qarab oray. Mayli, boring. 4 ta shashlik saboyga cho'tki pishirib tayyorlab qo'ygan. Tushundingmi? Xo'p. Assalomu alaykum aka. Nima qilib o'tiribsiz? Va alaykum assalom o'g'lim. Biroz qornim ochgandi. Qatiq bilan non yeb o'tiribman. Ki, birga yeymiz. Ayyo, qornim to'q. Keliningizga shirinlik olib keldim. Siz yemaysiz-ku baribir, ha? Sahringiz oshib ketadi. Yo'q. Rahmat. Keliningizga olib kiraveraymi? Bemalol. Yaxshi dam oling, ada. Xo'p, bolam. Bo'pti-da. Shunaqa yaxshi ko'raman shashlikni. Rahmat dadasi. Osh bo'lsin. O'zi ham zo'r olib kirdim-da tomoshadan. Adamga bu narsa pishirib bermabsan-da? Xolodilnikda ovqat bor edi. Isitib beray desam yo'q dedilar. Keyin men ham indamay kirib kelaverdim. Mayli, qari odamga kechqurunda ovqat ham mumkin emas. Oshqozonga og'irlik qilishi mumkin. Ye. Maza ekan-a? Ustoz. Hozir ketyapman. Assalomu alaykum. Quvonchbek. Yaxshimisiz? Alaykum Siz assalom. o'misiz? Shu yerdan o'tib ketayotgandim. Issiqqina shashlik olib keldim sizga. Obora bo'psan, bolam. O'zingiz yaxshimisiz? Siz Rahmat. o'misiz? Joning sog' bo'lsin. Qani kir uyga. Yo, ustoz rahmat. Bitta duo qiling. Ilohi amin. Allohim baxtingni butun qilgan bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Kirsang bo'lardi, bolam. Yo, rahmat ustoz. Mayli, rahmat. Ha-da, kim ekan ertalabdan? Meni shogirdim Quvonchbek. Issiqqina shashlik olib kelibdi. Rosa shashlik yegim kelib turuvdi. Baraka topsin. Kelinimni chaqir, birga yeb olamiz. Tushunmadim. Nimaga u sizga shashlik olib keladi? Chunki buni duo qiladigan, shashlik olib boradigan otasi o'lib ketgan o'g'lim.